Imperial Quality bu yem ishlab chiqarish sohasidagi yurtimizdagi yetakchi korxona sizga o'z samarali va foydali kombikorm mahsulotlarini taklif etadi. Bizda quyonchilik, baliqchilik, qo'chqorlar va sog'in sigirlar, bo'rdoqi buqalar uchun maxsus tayyorlangan yemlarni xarid qilishingiz mumkin. Tarkibida bug'doy, arpa, makkajo'xori, kepak, pista, shirot, suli, premix vitamin, травяная мука tuzlari mavjud bo'lgan. Bizning kombikorm mahsulotlarimiz echki va sog'in sigirlarni sut miqdorini 15-20% ga ko'paytiradi va tanadagi kalsiy va boshqa vitamin yetishmasligini oldini oladi. Qo'chqorlar va bo'rdoqi buqalarni tez va sifatli vazn olishiga yordam beradi. Hazm bo'lish darajasi esa 90-92% ni tashkil etadi. Boshqa yemlardan ustunligi esa effekti echkilar, sigirlar va bo'rdoqi buqalarni 2-3 kun ichida zararli mikroblar va gijjalardan mutlaqo tozalaydi. Qoplangan og'irligi 40 kilogrammni tashkil etadi.